بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وبعد bu ancha voqiy savol ya'ni hozirgi kunda uchrab turadigan yaxshi savol agar ayol kishi homilasini tug'sa bola emizib turgan paytda ba'zi ayollar hayz ko'rmaydi o'zi aslida ayol kishi taloq qilinsa 3 hayz iddada o'tirish kerak bu ayol bolasini emizib bo'lgandan keyin masalan 2 yil emizsa 2 yildan keyin u bolasini emizishdan to'xtatgandan keyin hayz kelishni boshlaydi o'shandan keyin 3 hayz o'tishi kerak demak buni iddasi 2 yilu aytaylik 3 oy 2 yilu 3 oy o'tirish kerak iddasini bunda fuqarolarda xilofi bor bu cho'zilib ketganligi uchun zarar bo'lganligi uchun bu oy bilan o'tiradi degan fuqarolar ham bor lekin men ya'ni ergashgan aimmalarni qavlini olamanki aytgan ulamolar hayz ko'radigan ayollar hayz bilan o'tiradi bu ayol hayz ko'radigan ayolmi hayz ko'rmaydigan ayolmi hozir ko'rmay turgan bilan lekin hayz ko'radi degani demak bu ayol hayz ko'radigan ayollar hisobidan bo'lgandan keyin kutish kerak bu imtihon bu u ayol uchun shunday bo'ladi hatto ba'zi bir ayollar bor 6 oyda bir hayz ko'radi ba'zi ayollar bor 6 oyda bir hayz ko'radi ya'ni o'sha ayollar oy bilan o'tiradimi hayz bilan o'tiradimi albatta hayz ko'radimi bo'ldi hayz bilan o'tiradi chunki bu alloh taolo salasati quru degan faiddatuhunna salasati quru ularni iddasi 3 hayz degan 3 hayz hayz ko'radigan ayollar albatta 3 hayz o'tirishlik kerak 6 oyda ko'rsa 3 hayz o'tkazish uchun 18 oy o'tirish kerak bu ayol hozir bolasini emizadigan ayol qariyb 2 yil masalan o'tirish kerak bo'ladi shu mana shu demak hayz ko'rish nimasi bo'lgandan keyin umidi bo'lgandan keyin bu qachonki hayzdan oyga o'tiladi ya'ni hayzdan noumid bo'lgan ayollar ya'ni vallai lam yahidn ya'ni bu degani hayz ko'rmagan ayollar degan qur'onda faiddatuhunna thalathatu ashhur ularni nimasi iddasi 3 oy bilan o'tiradi bu ayol hayz ko'rmaydigan ayol deyilmaydi hayz ko'radi lekin hozir bola emizgani uchun hayz kelmay turibdi degan bu hayzga nisbatan bo'lgan javobimiz endi uydan chiqish masalasi iddada iddani erini uyida o'tiradi albatta shar'iy zavobitlarga rioya qilgan holatda ko'chaga chiqish masalasi agar ehtiyoji bo'lsa ko'chaga chiqsa bo'laveradi ehtiyoj uchun ko'chaga chiqsa zarurati uchun o'zini hojati uchun hayz iddadagi ayol ko'chaga chiqishligi mumkin lekin sharti kechasi uyda tunash kerak kechasi ya'ni kechasi bir yerda yotib bir yerda qolib ketmaslik kerak ya'ni o'zini kamchiliklari uchun boshqa bir narsalarga borishligi mumkin safar qilishligi mumkin emas iddadagi ayol hajga umraga borishligi mumkin emas safar qilishligi mumkin emas illo bir zaruriy bir hojat chiqib qolsa u istisnoiy holat bo'ladi allohu alam demak bu ayol hojati uchun zarurati uchun ko'cha nima tashqarilarga chiqib o'zini ishlarini bitirishligi mumkin ba'zi ayollar masalan tirikchilik uchun ishlaydi ishlagandan keyin uyda o'tirolmaydi baribir yoki ba'zi ayollar ba'zi bir hojatlari uchun masalan davolanishlik uchun borishligi mumkin va hokazo muhimi bu iddadagi ayol hisoblanadi erini uyda o'tiradi va hayz bilan o'tiradi allohu alam.